Assalomu alaykum. Bu videomizda front desk modulini, ya'ni reception qabulxona uchun eng zarur modulni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib front desk moduliga kirib olamiz. Kirganimizda stations oknosi ochiladi va u yerda new tugmasini bosib yangi reception ochishimiz mumkin bo'ladi yoki shunchaki hozir tayyor ochilib turgan receptionni ko'rib chiqishimiz ham mumkin. Bu yerda open desk tugmasini bosamiz. Open desk bosganimizdan keyin bizda mehmonlarimiz ko'rinadi. Shunchaki kiramiz va u mehmonlarning ustiga bossangiz, ularning barcha ma'lumotlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni, misol uchun John Smith degan mehmonimiz, uning telefon raqami, email pochtasi, kompaniyasi ham ko'rinadi, hattoki qanday suv buyurtma qilgan va suv uchun servis ko'rsatilyapti va qaysi stansiyada turibdi. Front desk degan receptionda, qabulxonada ya'ni turibdi. Kim xizmat ko'rsatyapti? Qachon check-in, ya'ni qachon keldi? Hammasini shu yerda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yuqorida check-in tugmasini bosish orqali biz uni keldi deb belgilashimiz mumkin. Va ko'rishingiz mumkin, Odubot orqali yuqoridagi xabarda bizga bildirishnoma keldi. Kola zakaz qildi va u keldi degan xabar keldi. Va endi u yerdan chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin, stations ustiga ko'rganimizda mijozimiz bizni kutayotganligi uchun one on site, ya'ni bitta mijoz ofisda degan yozuvni ko'rishingiz mumkin. Va endi reporting bo'limiga o'tamiz. U yerda visitorsga bosamiz va ko'rishingiz mumkin, bu yerda bugunning o'zida nechta mijoz kelayotgani sonlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va keyin drinks ustiga bossak, reportingdan kirib, u yerda qaysi ichimliklar tanlangani, qancha tanlanganini ko'rishingiz mumkin bo'ladi diagram orqali. Configurationga o'tamiz va u yerdan statistikasini ustiga bosamiz va ko'rishingiz mumkin, statistikalarda front desk degan faqat bitta dona receptionligimiz borligi uchun faqat u ko'rinyapti va undagi barcha ma'lumotlar ko'rinyapti. Agar biz yangi ochmoqchi bo'lsak, shunchaki u yerdan new tugmasini bosish orqali yangi front desk, ya'ni reception uchun ochishimiz mumkin bo'ladi. Shunchaki receptionga nom beramiz va unga kim mas'ulligini belgilaymiz, qaysi kompaniya uchun ochyapmiz, hammasini belgilaymiz. Pastdagi maydonlarni ham kerakli maydonlarni to'ldirib chiqishimiz mumkin. Va u yerdan drinksga o'tamiz. Configurationdan drinksga o'tsak, bizda kola va suv variant qilib berilyapti. Yangi ichimlik yaratmoqchi bo'lsak, shunchaki new tugmasini bosish orqali u yerda ichimlik nomi va boshqa ma'lumotlarni kirgizamiz hamda rasm kirgizib, biriktirib saqlab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Va endi ko'rishingiz mumkin, yuqoridan stationsni bosib dashboard qismiga qaytsak, u yerda reception degan biz yaratgan qabulxonani ham ko'rishingiz mumkin. U yerda hozircha hech qanday mehmon bo'lmaganligi uchun open deskni bosamiz va u yerda biz mehmon bo'lib kirgan bo'lamiz va check-in tugmasini bosamiz. Check-inni bosganimizda endi mehmon o'zini kirgizishi kerak. Siz kimsiz degan savol beryapti. Biz mehmon bo'lib kompaniyaga kelamiz, shuning uchun ismimizni yozamiz, telefon raqamimiz va kompaniyamiz nomini yozamiz va check-in tugmasini bosamiz va biz kirdik. Registratsiya bo'ldik. Ana endi ko'rishingiz mumkin, oynada one on site, ya'ni bittasi ofisda degan yozuv turibdi. Va kirsak, u yerda check-in qilingan mijoz bor. Va uni ma'lumotlari, hali u hech qanday ichimlik so'ramagan va biz kolani belgiladik. Va endi ko'rishingiz mumkin, one drinks to serve turibdi. Ya'ni servis ko'rsatish uchun bitta ichimlik bor. Va ustiga bosamiz, uni drink served deb belgilab qo'yib saqlasak, endi ko'rishingiz mumkin, biz mijozga
suv olib borib berdik. Shu uchun shunchaki pechkani belgilaysiz va ruchkani bosish orqali saqlab qo'yasiz. Va hammasi yaxshi. Endi mijoz gaplashdik, ishimizni hal qildik va u payt check out deb bosadi va u tark etdi ofisni. Va shu bilan front desk moduli haqidagi darsimiz tamom. Salomat bo'ling.